Qaysi больница da bo'lasiz? Короче, gapni qisqa qil, bir gapir. Man просто klassikadamanda, нормально urisholmayman. Yech. Abroni kiyimiga allergiyam bor. Nima kiyasan, tanla? Tanladim. Qimmat-ku bu. Urushmayman man. Yo, yo, bu, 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 bu. Menga mana shu oq yoqdi. Qorasini ol. Urushmayman. Ay, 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 bu, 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 to'xta. Toy, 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 toy. Keyin san. Och qoringa sal boshim aylanadi. Bitta lavash ber. Lavashga jig'ildonim qaynaydi mana. Qanaqa ovqat yeysan unda? Steyk. Iltimos, mana olib bergan, qanaqa qo'shish, qiziq ketyapman. Nima qilish kerak endi? Man axlat futbolkasi bo'lsa, man yomon urishaveradi. Kellaring. Kim qolsa, yaxshi bola ekan. Sanga o'rganib qolding. Yaxshi bola ekansan. Qayerga boramiz? Karaokega boraman. Ya, karaoke. Bo'lmasa. Ha, yo'q, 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 bo'ldi, bo'ldi. Выстрел и шесть.